Diyora, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zizchi? Yaxshi. Mana buni shef senga berib qo'yishimni aytdi. Nima bu? Bilmadim, o'zing bilarkansan. G'oyani berganman. Rejani tuzgansiz u. U shefmi? Shunaqa. Alisher aka, yana bitta narsa. Nimaga har doim pulni to'rt qismga bo'lasizlar? To'rtinchimiz kim? Bilasanmi? Kam narsa bilsang, tinch uxlaysan. Bo'pti, Bo'pti. ko'rishamiz. Alo, Azim aka. Yaxshimisiz? Hammasi o'xshadi. O'xshamaydi degandingiz. Humoy hammasiga ishondi. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'ldi. Gaplashamiz. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Uylanmoqchiman unga. E, aqllilik qilma, uzuk kitob undan ko'ra.